Bu bağda otamning izlari bor. Otamdan keyin bog' qo'llab qolgandi. Ayolimda otamning ruhlari shu bog'larni aylanib yurgandek bo'laveradi. Qayerdasiz? Ke. Assalomu alaykum. Ke bolam. Ke. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Dada. Har safar kelsam shu tomorqa boqqa kirib olaverasizda. Sizga o'zi nima yetishmaydi? Nabiralari sog'inib bobom qani, bobom qani deb. Shu yerga chiqdingiz sizni izlab yana dada. Qachon qarasa shu bog'dasizda ey. Yaxshimisan? Ey dada, men yaxshiman. Amon. Men hala. Mana shu bog'da tanam yayraydi. Mana shu bog'da maza qilaman. Shundaymi? Ha, seni ham bolaligi mana shu bog'da o'tgan. Ha, buni esdan chiqarma. Xo'p, xo'p dada, yuring, yuring. Ye. Dada. Yana shu oyoq kiyimingizni kiyib oldingizmi? A ko'rganlar, tanish bilish qo'noqchilar nima deb o'ylaydi? A men sizga zo'r-zo'rlardan qatardan kelib kiydirib qo'yganman-ku dada. Men senga aytganman-ku, ali soldatlar kiyadigan qo'njilik bor-ku, hali o'shundan olib kelgan. Ha, yana esimdan chiqdi. Keyingi safar albatta olib kelib beraman. Yuring endi. Olib kelib beraman, olib kelib beraman deysan-da, olib kelib bermaysan. Ketmonni menga bering dada. Mana hozir men sizga va'da beryapmanmi? Endi aniq olib kelib beraman dadajon. Meni ham ishlarim ko'pda. U yoqqa bor, bu yoqqa bor, esimdan chiqib qoladi. Ana. Har doim esimdan chiqib qoladi. Bismillah. O'rta ketdingmi? Nima bu eski tushgan narsa ko'tarib olgansan? Tinchlikmi? Ota-onang hayoti. Allohga shukr. Ko'ngillari nima istasa shuni olib bergin. Keyin armon bo'lib qolmasin. Menga armon bo'lib qoldi. Shu bitta oyoq kiyimchalik xizmatini qila olmadim. Soldatlar kiyadigan qo'njilik bor-ku, hali o'shundan olib kelgan.